assalomu alaykum azizlarim obunachilarimizdan kelgan savollarga javob berishda davom etaman aniq savolni aniq esimda yo'q, lekin shunaqa savol ko'p uchraydiki menga o'ziga borgandim seni bachadoningni razmeri kichik deb aytishdi ya'ni sanda detskiy matka dedi sen homilador bo'lmaysan dedi Uh, degan savollarni juda ham ko'p uchratamiz va albatta kichik bachadon ya'ni gipoplaziya matka haqida alohida video qilaman lekin hozir qisqacha javob berib o'tmoqchiman to'g'ri bachadonni uh, normasi bor razmerini uh, lekin uni haqiqiy kichikligi juda ham kam uchraydi Uh, bachadonni haqiqiy giпоplazированнiy bachadon uh, ko'pincha boshqa анаtomicческий ana, defektlar bilan qo'shilib keladi ya'ni bachadonni shakli noto'g'riligi yoki qanaqadir qinda to'siqlar borligi yoki qanaqadir o'roq nima uh, deydi sедoвидный matka yoki qanaqadir bachadonni ichida to'siqlar bor mana shunaqa анатомический uh, defektlar bilan qo'shilib keladigan juda ham kam uchraydigan uh, patologiya hisoblanadi uh, nimani aytib o'tmoqchiman agar sizga bachadoning kichik dedimi siz birinchi e'tibor berasiz siz tug'dingizmi siz homilador bo'ldingizmi yo'qmi homilador bo'lmagan hali tug'magan ayolni bachadoni o'zi kichkina bo'ladi ikkinchidan e'tibor berasiz siz hayz ko'ryapsizmi sizda aulyatsiya bo'lyaptimi agar siz hays ko'rayotgan bo'lsangiz sizda aulyatsiya bo'layotgan bo'lsa даже siz hali homilador bo'la olmagan bo'lsangiz ham sizni bachadoningizni razmerini ahamiyati yo'q agar sizda endometriya o'sayotgan bo'lsa agar sizda hayz kelayotgan bo'lsa ovulyatsiya bo'layotgan bo'lsa kichkina bachadon bilan ham siz homilador bo'lishingiz mumkin mana shuni aytmoqchi edim ba'zida shunaqa holatlar bo'ladiki uzе anamnezda tuqqan homilador bo'lib tug'ib bo'lgan bittami ikkitami bolasi bor shularga ham sanda детский matka sani bachadoning kichkina degan tashxislar qo'yadi bu umuman aqlga to'g'ri kelmaydigan tashxis hisoblanadi to'g'ri haqiqiy bachadon kichikligi haqiqiy gipoplaziya bachadonlar e, gipoplaziya matka tashxislari uchraydi lekin juda ham kam uchraydi va biz bular haqida siz bilan Uh, videolarimizda albatta gaplashamiz shunday ekan kanalimga obuna bo'ling layk like bosishni esingizdan chiqarmang keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling